Qur'ondan hukm olish haqida. Arab tilini yaxshi bilgan kishi Qur'ondan o'zicha hukm chiqarsa bo'ladimi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Yo'q. Qur'oni Karim va hadis-i sharifdan hukm chiqarish uchun arab tilini yaxshi bilishning o'zi kifoya qilmaydi. Balki buning uchun kishi bir qancha shar'iy ilmlarni ham bilishi shart. Jumladan birinchi navbatda arab grammatikasini, nahv, sarf va balog'at ilmini mo'tabar manbalar asosida ta'lim olgan bo'lishi darkor. Keyin Qur'on va hadis ilmini, undagi oyatlarning nozil bo'lish sabablarini bilmog'i, nosih, mansux, mutlaq va muqayyad, om va xos kabi usulul fiqh qoidalarini puxta bilishi va ulardan o'z o'rnida foydalana olish ko'nikmasiga ega bo'lishi lozim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kim Qur'onni o'z fikricha tafsir qilsa, do'zaxdan o'ziga joy tayyorlasin deganlar. Imom Termiziy rivoyati. Vallohu a'lam. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati.